Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun biz videorolikimizda olmali desertni ko'rsatib o'tdik. Juda ham mazali bo'ladi. Buni xamirini universal xamirdan tayyorladik. Buni xamirini bundan oldingi video rolikda ko'rsatib o'tganman. Kirib ko'rishingiz mumkin. Ham yumshoq bo'ladi. Juda mazali. Mana ichini ham ko'rsatib o'tyapman. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlar. Tvorog kerak bo'ladi. Olma. Xamir. Xamirni ko'rsatib o'tganman. Tvorogni olmani ichini bo'shatib olib, bir qoshiq, ikki qoshiq tvorog solganman. Shakarga aralashtirib, juda ham oson tayyorlash. Mana xamirimiz. Qattiq xamir bo'ladi, juda yumshoq bo'lmaydi. Bu xamirni taxminan 90 gramdan gramlab olamiz. Mana 90 gramdan 6 bo'lakka ajratib oldim. Qolgan ozginasini hammasiga taqsimlab chiqyapman. Mana endi xamirlarimizni yoyishni boshlaymiz. To'rtburchak qilib yoyamiz. Bu xamir olmalarimizni qoplash kerak. Shuning uchun kattaroq yoyilaveradi. Endi olmani xamirni o'rtasiga qo'yib shunaqa qilib tugasizlar. Qattiqroq yopishtirasizlar, yoqsa pishayotganda yechilib ketadi. Mana birinchisini tugib bo'ldik. Xuddi shunaqa qilib tugasizlar, ko'rsatib o'tyapman. Endi hammasini shunaqa qilib tugib chiqamiz. Qiyin emas, oson. Buni shunaqa qilib pishirib sotsa ham bo'ladi, desert qilib. Mazali, bu yerda ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan shirinliklardan biri shu. Moskvada. Mana hammasini tugib bo'ldik. Mana ko'rsatib o'tyapman. Juda ham chiroyli chiqadi. Endi bularni listga terib 30 daqiqa pishiramiz 200 gradus issiqlikda. Hamma o'zini duxovkasiga qaraydi. Endi olmalarimiz ustiga tuxum surtamiz, tuxum sarig'ini.
qizarib chiqadi shunda. Mana aziz kanalimiz obunachilari, shirinligimiz pishdi. Sizlarga tayyorlab ko'rishni maslahat beraman, juda ham mazali bo'ladi. Bu shirinlikni tayyorlab pishirib sotsa ham bo'ladi. Ko'pchilik sevib iste'mol qiladi. Kam xarj. Mana orasini ko'rsatib o'tyapman. Videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosing va podpisatsiya tugmasini ham bosishni unutmang.